Men odam deb gapirdim mana uga. Пошёл нахуй, siktir нахуй, enangni sikay jalabdi bolasi. Najo asabiylashma deydi. Qancha men aytyapman, ey? Mehnat qilib. Qani, давай yana винить qilamiz qolganlarni ham. ID raqam. Gapirdim men odam deb. Yo hozir keldingizmi, aka? Sanjar akam hozir kelganga o'xshaydi. Lord aka? Dijon keldimi? O'sha aka bor ekan. Odamcha bor ekan keyin. O'shani винить qilaylik, odamcha bab uradigan odamga o'xshamang. Tapichka profilga boshqa ana profilda bu profilga kirib olib o'ynayapti. O'ng qo'l ketdik. Go'sht beryapti deydi. Aka urmagandan keyin nima qilay? Aka ko'rmadingizmi? Qanday asabiylashib aytdim men. Hozir sizda aytmadim-ku men. Boshqani aytdim. Винить qilaman deb. Yolg'iz 17. Chinni urmang siz. O'ynamaysiz. Hot-dog berdi. Ketdik. Давай o'ng qo'l. Sabzi jo'xori, sabzi jo'xori, sabzi jo'xori, karom, shashlik oyoq. Sabzi jo'xori, karom, shashlik oyoq. Bitta shashlik aytaman, bitta karom, bitta sabzi aytaman. Sabzi jo'xori, karom, shashlik oyoq. Da ochiladi. Sabzi jo'xori, karom, shashlik oyoq. Sabzi jo'xori, karom, shashlik oyoq. Yo shashlik, yo sabzi yoki karom. Sabzi jo'xori, karom, shashlik oyoq. Jo'xorini olinglar, bo'laveradi. Bir qo'l ketdik akalar. Bir qo'l, o'ng qo'l дальше akalar. Karom, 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 tamat, karom, tamat, karom, tamat. Karom, tamat, sabzi, hot-dog, shashlik. Hot-dog 100%, tamat 100%, sabzi 100%. Sabzi karom, tamat, hot-dog, shashlik. Yo hot-dog, yo sabzi yoki tamat. Sabzi karom, tamat, hot-dog, shashlik. Sabzi karom, tamat, hot-dog, shashlik. Menga qolsa steak ham aytaverardim, lekin aytgim kelmay qoldi. Jo'xori paftor. Ikkinchi qo'lga sikildi. Yo, paftor o'ynamaydi, hot-dog qaytadi deganimda. Qaranglar, bitta steak. Sabzi jo'xori, karom, hot-dog, steak. Sabzi jo'xori, karom, hot-dog, steak akalar.